musulmon kishini o'zini otasini ustidagi haqlardan bittasi chiroyli ism qo'yishlik chiroyli ism qo'yishlik kerak toki ulg'ayganda shu ismini aytib chaqirishganda hijolat bo'lmasin qiyomat kunida mana shu ismi bilan chaqiriladi shuning uchun ismi chiroyli bo'lishligi kerak endi shunday bir holatlarni ham kuzatib qolamiz kimlargadir taqlid qiladi bu odamlar qaysidir bir odamlarni havas qiladida umuman islomga dinga to'g'ri kelmaydigan ismlarni ham qo'yib qo'yishadi siz bilan biz musulmon ekanmiz ummati muhammadlikni davosida ekanmiz shu ismni qo'yishlikda ham shariatni ko'rsatmasiga quloq tutishimiz kerak har kim xohlagan tini qo'yishi yo'q alhamdulillah hozir bir oxirgi bir o'n yilni buyog'ida odamlar albatta ism qo'yishlikda bir maslahat so'rayapti kelib qanday ism qo'ysam bo'ladi avval qo'yormadi to'g'ri kelgan e narsai o'ylamasdi odamlar palonchiga o'xshastir bo'lsa toppata atini qo'yib qo'yadi uni artida ma'no bormi yo'qmi farqi yo'q bilaylikki bu farzandlarga qo'yiladigan ismni ichida mustahab bo'lgan amal ismlar bor makruh bo'lgan ismlar bor harom bo'lgan ismlar bor bilamizmi shu narsalarni bir farzand dunyoga kelmasdan turib unga ism tanlashlik mumkin o'g'il bo'lsa bunday qo'yamiz qiz bo'lsa bunday qo'yamiz chunki alloh taolo qur'onda aytadi ya zakariya zakariyo alayhissalomga hali ogil farzand o'g'li tug'ilmasdan turib olloh aytadi ey zakariyo biz senga bir farzand xushxabarini berurmizki uning ismi yahyodir uning ismi yaxyo yahyo ismini alloh taolo o'zi qo'ygan demak mana shunda ma'lum bo'ladiki hali tug'ilmagan bolaga at talashlik mumkin ibrohim alayhissalomning ayoliga alloh taolo bashorat qilib, Ishoq Ishoq va min Yaqub." shunda biz farishtalarimiz vositasida u ayolga ibrohim alayhissalomning ayoli Soraga ishoq ismli o'g'il ko'rish haqida va ishoqdan keyin yaqub ismli nabira ko'rish haqida xabar berdik demak tug'ilmay turib shu ismni tanlab qo'yishlik mumkin ekan endi mustahab ismlar qaysi ismlar chiroyli hisoblanadi payg'ambarimiz sahih hadisda imom muslimning sahihlarida keltirgan atadlar hoyul asmai abdulloh va Abdurrahman." ismlarning yaxshisi abdulloh va Abdurrahman. bu mutlaq afzal ismlar chunki payg'ambarimiz xoslab atai mana shu ikkita ismni va umuman alloh taoloning ismiga ge, bog'langan abdu bilan boshlanadigan ismlar ham mana shu chiroyli ismlardan hisoblanadi Abdul abdulboriy abdul qobir abdul malik Abdul abdulrohim ollohning ismiga bog'lanadigan abdu bilan boshlanadigan ism yana bir de, inna khayral asma'i hadisdaalbatta ismlarning yaxshilari abdu bilan boshlanadigani va hamd bilan aytiladigan ya'ni man o'zagi so'zni hamd abdullah tushunadi endi uchta hamd ati bor ahmad muhammad mahmud bu uchala ismning o'ziligi hamd kalimasidan kelib chiqadi va uchalasi ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamning ismlari yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan tarixda iymon bilan solih amallar bilan tanilgan kishilar sahobalar abu Bakr, umar usmon ali zubayr xoli va boshqa ulug' sahobalarning ismlari bu ham chiroyli sanaladigan yani yani ismlar. yana mustahab bo'lgan ismlardan nabiy sallallohu alayhi vasallamning ahli baytining a'zolarining ismlari oilasini a'zolarining ismlari. chunki mana shu insonlarni yaxshi ko'rganligimizdan qo'yamiz ismlari. yana mustahab bo'lgan chiroyli ismlardan bu anbiyolarning atlari ibrohim ismoil zakariyo ya, solih yahyo va boshqalar odamlarga hayronsan ism qo'yayotganda ma'nosi bilan ishi yo'q faqat shu ismni aytganda quloqqa jaranglab jozibador bo'lib eshitsa va boshqa birodar bo'lmasan domla hech kim yo'q oloibering debkela <laughs> nima deysan nima deysan maqsad nimadesa shu ajralib tursin hech kimda bo'lmasin masalan shohsanam deb qo'yadi gulsanam deydi maftuna deydi setora deydi shu atni qo'yayotganlar shu ismlarni ma'nosini tushunadimikin yo faqat shu jaranglab chiqsa bo'ldimikin musulmon odam bo'ladigan bo'lsa o'ylanishlik kerak e, bu ismni orqasida nima bor bu so'z bu ism nimani anglatadi shuning uchun ism qo'yayotganda o'ylabroq qo'yayli chunki biz musulmonmiz endi harom bo'lgan ismlar ham bor mumkin bo'lmagan ismlar ham bor qoa nabiy sollallohu alayhi vasallam olloh taolo nazlida eng yomon ism bir kishini shahanshoh deb nomlanishi shahanshoh degani podshohlar podshohi degan bu mumkin emas bu harom bo'lgan xuddi shunga o'xshagandek kofirlarni ismini qo'yishligi musulmon odamga mumkin emas Biroq bir sportchini havas qilib o'shani aqini qo'yib qo'ygan yoki qanaqaqdi bir serialda biror atni eshitib chiroyli o'tirib olgan quloqiga shart qo'yib qo'ygan Bu otalar sizlarni chiroyli ism qo'yishinglar farzandinglarni sizlar ustinglardagi haqqi sizlar qila qilolmaysizlar agar musulmon bo'lsangiz shariatga to'g'ri keladimi kelmaydimi so'raymiz keyin bu ismni qo'yamiz makruh ismlarda qaysilar desa shu ismi bilan masxara bo'lishlikka sabab bo'ladi shu ismini aytib turib odamni ustidan kuladi mana shu ism makruh hisoblanadi farzandlarga chiroyli ism qo'yishlik kerak chunki qiyomatda mana shu ismi bilan chaqiriladi ular